Yosh katta bo'lib ulg'aygan sari bel, bo'yin hamda oyoqdagi og'riqlar ortishni boshlaydi. Doriga qaram bo'lib qolmaslik uchun uyingizda o'zingizni shaxsiy профессиональный массажный kresloyingiz bo'lsa-chi? Mijozlarimizni mamnunligidan ishonib ayta olamanki, A372 modelimiz barcha xonadonga birdek yoqadi. Bu massajli kreslomiz 15 xil professional massaj turiga ega hamda bel, oyoq qismida isitish funksiyalari mavjud. Yoshi katta insonlarimiz uchun ручной управленияsi ham bor. Bu modellarimizni boshqa ranglardan ham mavjud. Uyingizni interyeriga tushadigan ranglardan o'zim tanlab beraman. Your baby dad. Oila a'zolaringizga yoki yaqinlaringizga sog'liq hadya qilmoqchimisiz? Unda Qazi mahallali do'konimizga tashrif buyuring. Men o'zim sizni kutib olaman. Bepul demo sinovini o'tkazib, bemalol hamyonbop narxlarda massajli kreslo xarid qilasiz hamda yetkazib berish xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Favorite just when I was the drunk. Oh.